Biz ushbu xonadonning 10 ta xonasiga pardalar, jalyuzilar, karnizlarni o'rnatib ildik. Mehmonxonamizning ranglarini interyerdan foydalanib fasonini mosladik. Bu fasonimiz xonaga juda ham mos keldi. Qizlar yotoqxonasiga 2 xil rangdan foydalandik. Birinchi qavati qaymoq rang, ikkinchi qavati qizlarning rangi pushti rang. Qizlar yotoqxonasiga ham tovlanuvchan materialdan foydalandik. Bu xonaga biz dike pardalarni qilib berdik.